Albatta, ustimdagi лук, qo'limdagi soatim sizlarga qimmat ko'rinishi mumkin. To'g'ri, bular qimmat bahoda, lekin Kral brendda sizlar bularni arzon bahoda xarid qilsangizlar bo'ladi. Kostyum shimimizga bir e'tibor berasiz. Zo'r variantdagi, sport klassika variantdagisi. Keyin shunga tushadigan oyoq kiyimimizga e'tibor berasiz. Shunga tushadigan американка larga e'tibor berasiz. Hozirgi videomiz 40 xil assortimentdagi Xitoyda ishlab chiqarilgan Mekamelo brendidagi original tufli, makasinlarimiz, сапог larimiz haqida bo'ladi. Ko'rib turibsiz, синий цвет i, qora цвет i, замша, замша синий si, har xil assortimentdagilari kelgan. Размер larına keladigan bo'lsak, 39 размер dan 45 размер gacha bor. Xohlasangiz panjali variantdagilar, xohlasangiz великан размер lar ham bor, 45 dan 48 размер gacha. Keyin xohlasangiz buning сапог larimiz ham kelgan. Qishki mavsumga to'g'ri keladigan zo'r variantdagi натуральный мех li bo'ladi, do'stlar. Подошва lar ham dahshat variantdagisi, do'stlar. Bular haqda biza to'liq videoni ishladik. Kommentariya plyus qoldirib qo'ysangizlar, biza sizlarga to'liq baholari bilan ishlangan videoni tashlab qo'yamiz. Ko'rib turgan oyoq kiyimlaringizni sizlar butun O'zbekiston bo'ylab доставка qildirsangizlar bo'ladi. Albatta, sizlar Kral brendda eng качественный, eng sifatli kiyimlarni arzon bahoda xarid qilasizlar. To'liq videoda общий лук im haqida ham hammasini bahosini, xudo xohlasa, to'liq ishladik. Sizlarni do'konimizda kutib qolamiz.